Anni Mayti o'quv markazi sizga dasturlash kurslariga ro'yxatga olish boshlanganini e'lon qiladi. Kurslarga imtihon asosida qabul qilinadi va mazkur imtihon natijalariga ko'ra imtihonni a'lo topshirgan talabalarga o'quv markazimiz tomonidan to'liq grant yoki to'lovni ba'zi chegirmalar asosida ishga joylashganidan so'ng bo'lib to'lash imkoniyati yaratiladi. Darslarimizni chet el kompaniyalarida muvaffaqiyatli natijalarga erishgan tajribali o'qituvchilarimiz olib borishadi. Talabalarimiz o'qish davri mobaynida o'quv markazimizning real proyektlarda qatnashadi va amaliy tajribalarga ega bo'lishadi. Bu proyektlarimizda talaba ishlash orqali kuchli team liderlardan qimmatbaho tajribalarni o'zlashtirishi va jamoada ishlashni o'rganish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bizning ushbu proyektlarimizda eng oxirgi zamonaviy texnologiyalar qo'llanilgan bo'lib, talaba ishga joylashguniga qadar bu texnologiyalarni o'zlashtirib, o'zi mustaqil proyekt qurish qobiliyatiga ega bo'lishi mumkin. Kurslarni tugatgan talabalarimizga chet el kompaniyalariga va ichki kompaniyalarga ishga tavsiyalar va turli yordamlar beriladi. Bundan tashqari, sizning CV'laringizni tayyorlashda ko'maklashamiz va sizni texnik intervyularga tayyorlaymiz. Shoshiling, joylarimiz chegaralangan. Hoziroq bizning dasturlash kurslarimizga yoziling va maqsad sari ilk qadamlarni tashlang.